BMT'nin Falastin boyunca mahsus komitesi tüzüledi. UNISCOP degen tüzüledi. Mana shunaqa bir tashkilot tüzüledi. Bu tashkilot nima deydi? Mahsus komissiya İsrail davlatini tashkil qilish bo'yicha komissiya tuzilgan va u qanaqa chegaralarni olish kerak, qancha aholisi bo'lish kerak va qaysi hududlardan o'tish kerak. Bu qo'mitaga boya aytib o'tdim, 5 ta doimiy xavfsizlik kengash davlatlari, 5 ta davlat, SSR, AQSh, Buyuk Britaniya, Fransiya, Xitoy va masalani, o'sha loyihani ishlab chiqadigan, qarang, 11 ta davlat vakillari. Ya'ni Avstraliya, Kanada, Chexoslovakiya, Gvatemala, Hindiston, Eron, Niderlandiya, Peru, Shvetsiya, Urugvay va Yugoslaviya vakillari, 11 ta davlat vakillari mana shu komissiyaga kiritiladi. Isroil davlatini qanday tashkil qilishi bo'yicha loyihani ishlab chiqdi. Isroilmi yo Falastinmi? Falastin va Isroil, ikkalasini. Eron ham u yerda. Ha, u yerda mana shu davlatlar bor. Endi qarang, bu davlatlar 47-yil boyagi o'sha 15-mayda nima qildi? Salkam 1 yildan keyin mana shu davlat mustaqil deb davlat deb tashkil topdi Isroil. Ana shu rezolyutsiyada eng katta rollarni o'ynagan odamlardan bittasi bu albatta o'sha Sovet ittifoqini Amerikadagi o'sha paytdagi elchisi Gromyko. Ya'ni Gromyko hali tashqi ishlar vaziri bo'lmagan. Yo'q, hali tashqi ishlar vaziri u paytda Vishinskiy edi. Gromyko juda katta nutq so'zlaydi. Men bu nutqini ruscha o'sha haqiqiy variantini nimada qo'yganman, o'zimizning sahifalarda qo'yganman. O'qib ko'rishlaring mumkin. Internetda bor. Gromyko juda katta nutq o'qiydi. Ya'ni Isroil davlatini tashkil topishiga mana shu nutq rosa katta ta'sir ko'rsatadi. Ko'p davlatlar fikri o'zgaradi. Ko'p davlatlar Isroilga qarshi edi. Masalan, juda ko'p mamlakatlar o'sha BMTga a'zo davlatlar Isroilni paydo bo'lishiga qarshi edi. Ammo Gromykoni nihoyatda chiroyli, nihoyatda aqlli fikrlaridan keyin ko'p odam Isroilni tashkil qilishiga ovoz berdi. Nima deydi Gromyko? Gromyko endi men qisqacha nima qilaman? Bunday deyapti Gromyko. Unga o'sha bu yerlarda yahudiy xalqining yashashga haqqi bormi degan savolga men shunday deb javob beraman. Ha. Yahudiylar bu yerda doimo yashaganlar va bu yerda ular o'z davlatlarini qurishga haqlari bor. Ularni ota-bobolari azaldan shu yerda yashagan deydi Gromyko. Yana zo'r gapiryapti, qarang. G'arbiy Yevropa davlatlari urush yillarida bu xalqni himoya qila olmadilar va millionlab yahudiylar halok bo'ldilar. Va shuning uchun endi jahon hamjamiyati shu tirik qolgan oz sonli xalqni saqlab qolishga majbur. Ma'nan majbur. Ko'rdinglarmi? Sizlar saqlab qola olmadingiz, bu ozgina qoldi bu xalq. Bo'lsa 1.5 million qoldi. 3-4 millionni qirib tashladi fashnatchilar deyapti. Senlarni ayblaring bilan deyapti Gromyko. Jahon hamjamiyatiga. Endi bu xalqqa davlat tuzib berishlaringiz sizlar ma'naviy haqqlaring, haliglaring bor deya. Mana bu odam. Ha, mana shu Andrey Andreyevich Gromyko. Ha. Uzoq yillar davomida o'sha Leonid Brejnev bilan ham ishlagan. Juda nima deydi? Haqiqiy zo'r odam bo'lgan. Stalinga ham yoqib qolgan ekan o'zi. Nega hozir u yerdan olib tashladingiz muxlislik ko'rsatdi ko'rinishda? Xullas boya aytdi, shuning uchun jahon hamjamiyati mana shu xalqni saqlab qolishga majbur va shart. Gromykoning nutqi ulkan ta'sir ko'rsatadi va nima deydi? Mana shu yerda Britaniya mandati keyin ketib, uni o'rniga Isroil va keyincha Falastin hududlari tashkil topdi. Xullas qarang, qaysi davlatlar ovoz bergan ekan, hozir buni qisqacha xaritasi ham bor, Nurbek qo'yishingiz mumkin. Qaysi davlatlar ovoz bergan, qaysi davlatlar ovoz bermagan. Tasdiqlovchi ovozlar, ya'ni Isroil davlatiga ovoz bergan davlatlar, ya'ni Isroilni paydo bo'lishiga rozilik bergan davlatlar. Avstraliya, mana shu ranglarni aytib o'taylik. Ranglarini ham aytib o'taylik, Nurbek. Mana. Mana shu yashil rangdagilar, mana ko'ryapsizmi? Ovoz berganlar. Men hozir sanab o'taman. Mana kimlar ovoz beryapti? Avstraliya, Belgiya, Boliviya, Braziliya, Venesuela, Gaiti, Gvatemala, Daniya, Dominikan Respublikasi, Islandiya, Kanada, Коста-Рика, Liberiya, Luxemburg, Niderlandiya, Nikaragua, Yangi Zelandiya, Norvegiya, Panama, Paragvay, Peru, Polsha, SSSR. Yana Stalinni taklifi bilan 2 ta 3 ta ovoz.
Ukraina esar va Belarusiya esar. Shu haqda sizga aloqa savolim bor. Hozir aytaman uni. AQSh, Urugvay, Filippin, Fransiya, Chexoslovakiya, Shvetsiya, Ekvador, Janubiy Afrika. Jami 33 ta davlat Isroilni tashkil topishiga ovoz beryaptilar. Endi u paytda ham mamlakatlar kamroq edi, soni BMTga kirgan. Kimlar qarshi ovoz beryapti, eshiting? Afg'oniston, Misr, Gretsiya, Hindiston, Iroq, Eron, Yaman, Kuba, Livan, Pokiston, Saudiya Arabistoni, Suriya va Turkiyalar qarshi ovoz beryaptilar. Jami 13 ta davlat qarshi ovoz beryaptilar. Betaraf qolganlar, ya'ni vazdirjafsiz dedi-ku, 10 ta davlat betaraf qolyapti. Argentina, Buyuk Britaniya, mana Buyuk Britaniya, Gonduras, Xitoy, Kolumbiya, Meksika, Salvador, Chili, Efiopiya va Yugoslaviya qarshi betaraf ovoz qolyapti. Ovoz bermayapti hech kimga. Tailand esa bu nimada qatnashmaydi hatto. Qatnasha olmaydi. Ko'rdingizmi? Mana albatta 33 ta za, 13 ta qarshi ovoz bilan Isroil davlati tashkil, ya'ni Isroil Falastin davlatlari tashkil topdi. Hindiston va Gretsiya ham qarshi bo'lgan ekan. Ha, Gretsiya ham qarshi bo'lgan. Mana shu davlatlar qarshi bo'lgan.